AQSh ichki xavfsizlik vaziri Jon Kelliga ko'ra, mamlakat va chegara xavfsizligini ta'minlash uchun qattiqroq choralar ko'rish kerak. Ayrimlar vazirni haddan tashqari qattiqqo'llikda ayblamoqda. Make no mistake. Yurtimiz hujum ostida. Bizdan nafratlanganlar, erkinligimiz, qonunlarimiz, qadriyatlarimiz, turmush tarzimizni ko'ra olmayotganlar xavf solmoqda, dedi vazir George Washington universiteti talabalari oldida qilgan chiqishida. Unga ko'ra yangi siyosat natija bermoqda. Amerikaning janubi-g'arbiy chegarasini o'tgan yilga qaraganda 64%ga kamroq noqonuniy muhojir kesib o'tgan. Fewer people are crossing. Bu cho'llarda kamroq odamlar qurbon bo'ldi degani hamdir, dedi Kelly. Islomiy davlat to'dasi kabi terror guruhlari jangarilarga qarshi kurashni ham kuchaytirish kerak, deydi u. The expectations that many of these holy ularning bir qismi mojaro zonalaridan yurtiga qaytib, Yevropa, Osiyo, Mag'rib, Karib dengizi mintaqasi va Amerikada xurujlar uyushtirishi mumkin, deydi AQSh ichki xavfsizlik vaziri.